Barchaga sun'iy gullarimizni birma bir tanishtirib o'tmoqchiman. Mana bu gulimiz liliya gul deyiladi. To'rt xil rangi bor. Narxi 1500 so'mdan 2000 so'mga sotiladi. Tez tez aytib o'taman, video cho'zib ketmaslik uchun. Mana bu barxit lolamiz. Maysasi bor, cho'pini o'zi 50 santimetr, jami 60 santimetr. Narxi 2500 dan 3000 gacha sotiladi. Hamma gulimiz объем ni оптом oladiganlarga arzon qilib beriladi. Ромашка gulimiz eng kattasi, to'rt xil rangi bor. Narxi 1300 so'mdan boshlanadi оптом ga. U uchun kamiga 10 mingtadan olish kerak. Donaga 1800 so'm sotiladi. Eng ko'p sotilayotgan trend gulimiz, qavati ko'p, качество si eng zo'r gul. Maysalari ham bor. Bu gulimiz 2300 so'm, 2500 dan boshlanib, 3000, 3500 gacha sotiladi. Undan keyingisi mana bu yerga сумочка gulimiz bor. Bu сумочка gulimiz 1100 so'mdan boshlanadi, 1100 so'mdan bu yog'i 1500 sotiladi. Bu tomonga o'tamiz. Mana bu baxt g'uncha gulimiz, bular 1500 dan boshlanadi. Keyingi trend gulimiz qolgan ranglari, trend gulimizni 7 xil rangi bor. Mana bu gulimiz bor. Bu gulimizni ham ranglari juda ham ko'p. Bu gulimiz narxi 1600 so'mdan boshlanadi, 2000 so'mga sotiladi. 5 xil rang bor, ranglarini ham ko'rsatib. Keyingi gulimiz yulduzcha gul. Bu gulimizni ranglari 4 xilmi, 5 xil, mana juda ham chiroyli ranglari bor. Cho'pka ham uzun cho'pka, maysasi ham bor. Narxi 1300 so'mdan, 1800 so'mdan boshlanadi. 2500 sotiladi. Keyingi gulimiz mana bu gulimiz. Yangi gulimiz bu. Juda ham chiroyli. Cho'p katta cho'pka maysasi bilan. Narxi 1800 so'mdan boshlanadi. Объем i kelishaveramiz. Agar ko'p olsalaring, 1500 so'mga qilib beramiz. Eng ko'p sotilayotgan gullarimizdan g'uncha roza deymiz. Живой roza gullarga o'xshaydi. 6 xil rangi bor, mana qolgan ranglari. Bu gulimizni narxi 1800 so'mdan boshlanadi, 2500 so'mgacha sotiladi. Keyingi gulimiz barxit гвоздика. Mana bunaqa укроп lari bor. Barxitdan tayyorlangan. Narxi 2000, 2200 so'mdan boshlanadi. Mana bu gulimiz bor. Xrizantema gulimiz. Juda ko'p sotiladi. Narxi 1500 dan boshlanadi. Agar kamroq bo'lsa, narxi qimmat bo'ladi. Yana bir xil g'uncha gulimiz. Bu yerga ham bor. Keyingi gulimiz mana bu gulchamiz. Mayda mitli gulchamiz. Buni narxi 900 so'm, 800 so'm sotiladi. Keyingi gulimiz tomirlik liliya deyiladi. Tomirchalari bor guliga. Buni 4-5 xilmi, 6 xil rangi bor. Bu gulimiz 2000, 2200 so'mdan boshlanadi. Donaga 2500 sotilyapti. Ромашка gulimiz средний размер i. Bu gulimiz 1100 so'mdan boshlanadi.